Hammaga assalomu alaykum yurtdoshlar. Sizlar bilan Urganch Shavat yo'li, ya'ni Buyum bozordan o'tgan yerda Xorazm Elite House kompaniyasi stроительный firmasi tomonidan qurilgan domlarimizning 3-qavatida 2 xonali 61 kvadrat metr barcha jihozlari bilan Yevro ta'mirdan chiqqan kvartirani obzorini qilamiz. Yurtdoshlar, like'larni bosib kuzatinglar, yaqinlarga tashab qo'yinglar, kommentariyada yaxshi fikr bildirib o'tirganlar hammangizga omad, ilohim Alloh taolo yaxshi joylar bilan siylasin. Kuzatishda davom etamiz. Detskiy plashatkalarni, parkovkalarni ega bo'ladi do'stlar. Ko'rishingiz mumkin. Keng elde asti ayon tarafida magazinlari yo'lga qaragan bo'ladi. Yetdik. Ichkari qismini birgalikda kuzatib chiqamiz. Birinchi podyezddan ko'tarilamiz 3-etajga. Endi do'stlar, kvartiramizga yetib keldik. Etajimizda 1 2 3 5 xonadan ekan. Shunday katta mobli uzun koridorlar. To'rdagi kvartiramiz bilan obzorimizni qilamiz. Like'larni bosib kuzatinglar yurtdoshlar. Ikkili eshik qo'yilgan, utepленный qalin eshiklar. Ko'rishingiz mumkin. Koridorlaridan mramorlar döşelgan do'stlar. Bismillahda ichkari qismini tanishamiz. Girish qismimiz do'stlar, girganda prixожий zonamiz bor bu yerda. Ko'rishingiz mumkin. Bir yandan tanishtirib boraveramiz. 100% podключ holatda girib to'g'ri yashab ketaverasizlar. Girgandan o'ng tomonda hojatxonamiz bo'ladi yurtdoshlar. Prixожий zona 100% laminat qilingan, döşelgan bo'ladi. Patologlar ham ishlangan yurtdoshlar. Eshiklar ham sifatlisidan, yaxshisidan qo'yilgan. Bu tomonimizda kuxnyamiz, spalnyamiz, sanuzelimiz. Bu yerda zalimiz bo'ladi, ikkili eshiklar qo'yilgan. Zaldan boshlaymiz. Gilamlar ham ajoyibundan döşelgan. Zalda 2 oyna bo'ladi. Shunday yarki remont qilingan. Patologlardan освещениyalar, galogenlar tashalgan, figuralar berilib, Smart TV televizorlar, perdalar ham ajoyib nasib qo'yibdilar yurtdoshlar. Konditsionerlar ham bor ekan, isitish tizimlari har bir oynaning tengida ostida o'rnatilgan. Podokонниклар do'stlar. Joyimizni kelib ko'rib bahosini beraverasizlar. Balkonini ham yozib ko'rib danishamiz. Zo'r, yap-yangi remontdan chiqqan joy, lyustralarni nasib qo'yibdilar. Aluvchilarga nasib etsin. Like'larni bosib kuzatinglar, yaqinlarga tashab qo'yinglar do'stlar. Kommentariyada yaxshi fikr bildirib o'tirganlar, ilohim Alloh taolo hammangizni bir ajoyib joylar bilan silasin. Kuxnya. Kuxnyada do'stlarga ko'rib turganingizdek, oshxonamizda stol-stullari o'tirib ovqatlanadigan sharoit maksimalniy darajada. Kelin beyimizlar dim yaxshi ko'radi, shunday условия sharoitni. Kafel fartuklar, rozetkalar отдельно tashalgan, посудомойщик, gaz plita, вытяжка. Do'stlar, xalolinliklarni domba. Kelasizlar, to'g'ri kirib kelib yashab ketaverasizlar. Duxkontrning настенный kotyolları, endi bu yerda balkonimiz yurtdoshlar. Balkondan qarasangizlar, bolalar o'yingohi, parkovkalar. Dimir ajoyib tochkada gazi, suvi, sveti, transportlaridan muammosi yo'q yurtdoshlar. Bu yerda spalnyamiz bo'ladi. Spalniyaga kiradigan bo'lsak, spalnya mebellar ham ajoyibundan firmaning brendini olib qo'yibdilar. Mo'yshi gullar bo'ylar, jaluzi perdalar, podokонник, isitish tizimlarini ko'rib turganingizdek, shkaflar ham ajoyib komplekt, spalniy garnitura bilan tremolarni dom, tumbuchkalarni dom do'stlar. Avalniy g'alla полностью laminat döşelgan, sanuzelimizga girish eshiklari, akvaplastik rama, ichkari qismi oynalar. Da потолка kafellar bo'lgan, vechkasi bor, vannasi, isitish tizimlari, kirmashin avtomatdan qo'yib qo'ydilar. Yurtdoshlar, narxini keladigan bo'lsak, ekranda yozilib turibdi, ko'rib murojaat qilishlaringizni so'rayman. Gilamlar masalasi, jihozlar masalasi, ya'ni barcha jihozi bilan sotib qo'yilgan. Aynan biza kvartirani narxini yozib qoldiramiz. Jihozlar masalasini kelishib olaverasizlar do'stlar. Mulk egasi bilan bog'laymiz, prямо o'zi bilan inshaalloh savdolaringizni bersin, aluvchilarga nasib etsin. Murojaat qilaverasizlar. Narxini tushunarli qilib описаниеda, названиеda yozib qoldiramiz. Omon bo'ling, keyingi videoklarimizda ko'rishguncha xayr. Like'larni bosib o'tirganlar, ilohim Alloh taolo hammangizni bir ajoyib imoratlar bilan silasin, bizlarni sababchi qilsin. Salomat bo'ling.